Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugun biz Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiyalari universitetining Toshkent shahridagi filiali faoliyati haqida ma'lumot beramiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 7-iyundagi Toshkent shahrida Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiyalari universiteti federal davlat budjeti oliy ta'lim muassasasi filialini tashkil etish to'g'risidagi qaroriga muvofiq Toshkent shahrida 2019-20 o'quv yilidan boshlab Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiyalari universitetining federal davlat budjeti oliy ta'lim muassasasi filiali faoliyat ko'rsatishni boshladi. Vasiliy kengashi qaroriga muvofiq 2020-21 o'quv yili uchun bakalavr ta'lim yo'nalishi bo'yicha ta'lim kvotasi 200 kishi etib belgilandi. Ta'lim yo'nalishlari esa quyidagicha qilib belgilandi. Kimyo texnologiyasi, texnosfer xavfsizlik, materialshunoslik va materiallar texnologiyasi hamda materiallarni badiiy qayta ishlash texnologiyasi ta'lim yo'nalishi shular jumlasidan. 2020 yilning avgust oyida Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiyalari universitetining Toshkent shahridagi filialiga matematika, kimyo va rus tili fanlari bo'yicha kirish imtihonlari o'tkazildi. Kirish imtihonlarini yuqori saviyada tashkil etishda O'zkimyosoz aksiyadorlik jamiyatining barcha xodimlari safarbar etildi. Imtihonlar sanitariya gigiyena qoidalari va ijtimoiy masofaga rioya qilingan holda ochiq havoda o'tkazildi. Imtihonga kirishdan oldin har bir abituriyentning harorati tekshirildi. Abituriyentlar bir martalik tibbiy niqob, qo'lqop, kepka, ruchka va suv bilan ta'minlandilar. Kimyo fani bo'yicha imtihonda Mendeleyevning davriy jadvali va kalkulyator tarqatildi. Imtihonlarni yuqori saviyada tashkil etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi texnik ko'magida o'tkazildi. Shuningdek, vazirlik imtihonlarning onlayn translyatsiyasini tashkil etishda ham amaliy yordam ko'rsatdi. Ta'lim muassasasida o'qish istagida bo'lgan yoshlarning soni ko'pligi va abituriyentlarning ota-onalari takliflariga binoan oktyabr oyining boshida Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiyalari universitetining Toshkent shahridagi filialiga qo'shimcha kirish imtihonlari tashkil etildi. Imtihonlar matematika, kimyo va rus tili fanlari bo'yicha o'tkazildi. 2020-21 o'quv yiliga hujjat topshirgan abituriyentlarning asosiy qismini salkam 75%ni Toshkent shahrida istiqomat qiluvchi yoshlar tashkil etdi. Foiz ko'rsatkichlari bo'yicha keyingi o'rinlarni Toshkent viloyati va Andijon viloyati egalladi. Joriy yilning 7-sentyabrdan filialning 158 nafar ikkinchi kurs talabalari uchun pandemiya munosabati bilan onlayn masofaviy ta'lim jarayoni boshlandi. Kuni kecha Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiyalari universitetining Toshkent shahridagi filialiga 2020-21 o'quv yilida birinchi kursga qabul qilingan talabalar ishtirokida tadbir o'tkazildi. Tadbir avvalida Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiyalari universiteti rektori Manjuga onlayn tarzda birinchi kursga qabul qilingan talabalarni tabrikladi va ularga kimyo sohasi bo'yicha bilimlarini yanada oshirish bo'yicha omadlar tiladi. Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiyalari universitetining Toshkent shahridagi filialida maksimal ta'lim yo'nalishi 2021-22 o'quv yilida o'z faoliyatini boshlaydi. Barcha yoshlarni kimyo fanini chuqurroq o'rganishga chorlab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.